Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Tinch omonmisizlar, charchamayapsizlarmi? Mana bugun 29 iyun 2025 yil. Joker uzumlarimizni holatlari mana. Juda serhosil uzum ekan. Donlari nihoyatda yirik. Bu uzum deganingizda muskatdan beradi sirazi. Mana. Muskat ta'mi bor Jokerda, donlari nihoyatda yirik. Shu hosildorligini aytaman hozir, do'stlar, mana. Bu o'sha birinchi voshi, katta vosh, a? Bunisi mana shoxidan chiqqan ikkinchi vosh, a? Bu uchinchi vosh mana guldan tushdi. Bu qarang, hosildi. Mana uchinchi voshlarni ham guldan tushganlar hosilini qarang, juda katta. Mana. Mana to'rtinchi vosh mana. Buni sekin pishsa, yetilgan sari sotaverasiz, orqasidan yana pishib boraverar ekan mana. Hosildorlikni qarang, nihoyatda ko'p. Hammaga tavsiya qilaman Jokerni ko'paytirishlaringni. Mana Joker. Rizavatdan katta, yirik. Xo'sh, pishish vaqti erta. Yana bir tomoni serhosil. Mayda doni yo'q. Mana hosilni qaranglar, do'stlar. Omon bo'linglar, tavsiya qilaman hammaga. Mana shunaqa hosildor uzumlarni ko'paytiringlar. Sog' omon bo'linglar. Joker.